Plus endi borib bu bilan vestul chaymiz, ketdik. Chiqamiz bu yerga. Davay. To'rtiramiz. To'rtiramiz, do'stlar, mana bu bilan vestini birdan chiqaradi. Hop. 1 2 1 2 yarim ekan. Kilogram 19 yarim. Endi ancha-muncha charchab qolgandirsiz. Bugun yetarli. Ishlarim ko'p deyapsiz. Bugun damda olamiz. Agar gaplaringiz bo'lsa, mana kameraga o'tib, bemalol gapirib olavering. Hasbek. Ko'zing ko'rdingiz qolmaganim. Do'xga o'tirib qolgan bo'lsa kerak, mana ikkitasi yozma ham qoldi. Do'xga o'tirdi ular. Do'xga o'tirdi deysizmi siz uje trenovkalaringizni ko'rib? Trenovkalarimni ko'rib, do'xga o'tirib qoldi. Shuncha atvet qila olmayaptiman. Atvet qilib qolsa-chi bugun erta? Atvet qilib qolsa, boramiz oldiga. Yo, chaqiramizmi? Boramiz. Atvetiga qarab ish tutamiz, ha? Ha. Bo'ldi. Gazini bosamiz, o'zbekim.